Endi shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsilotlari bilan tanishtiramiz. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasida O'zbekiston 2030 strategiyasi hamda yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili bo'yicha qabul qilingan davlat dasturining mazmun-mohiyatiga bag'ishlangan ma'rifiy tadbir tashkil etildi. O'zbekiston 2030 strategiyasi O'zbekistonning asosiy yo'nalishlarini belgilab beruvchi muhim hujjat. Uning 2024-yilga mo'ljallangan qismi 5 ta muhim yo'nalish va 100 ta maqsadni o'z ichiga olgan. Yig'ilishda ishtirok etgan tarmoq kasaba uyushmalari respublika kengashlari boshlang'ich kasaba uyushma tashkilotlari vakillari va faollariga O'zbekiston 2030 strategiyasining mazmun-mohiyat hamda uni amalga oshirishda barcha tashkilot va muassasalar faoliyatiga taalluqli eng muhim vazifalarga alohida to'xtalib o'tildi. Bu borada yirik jamoat tashkiloti bo'lgan kasaba uyushmalari oldida turgan ustuvor vazifalar xususida ham fikrlashib olindi. Asosiy maqsad bu keng jamoatchilikka aynan shu strategiyadagi belgilangan vazifalarni va undagi asosiy maqsadlarni ko'rsatib o'tish. Kasaba uyushmalari federatsiyasi bu yirik nodavlat notijorat tashkiloti bo'lib, bu barcha soha va tarmoqlarda faoliyatini olib boradi. Aynan bugungi kunda bu tashkilotda tadbirini olib borishimiz bu orqali barcha o'sha tashkilotlarga 2030 strategiyasida va 2024-yilda belgilangan davlat dasturidagi belgilangan vazifalarni keng jamoatchilikka yetkazish uchun katta imkoniyat yaratib beradi. Ma'lumot berilgandek, yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasining joylarda ijrosi tanqidiy tahliliy o'rganiladi. Shuningdek, aholi o'rtasida amaliy natijalar keng muhokama qilinadi. Yig'ilishda ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollar va takliflarini o'rtaga tashlashdi. Joylarda ham xuddi shunday, ayniqsa tuman shaharlarda ijrochilar bilan buni mazmun mohiyatini yana kirib borishimiz kerak. Negaki bilasizmi? Ijrochilarni o'zi mazkur jarayonda qatnashsa, unda ham qiziqish paydo bo'ladi, ham samara katta bo'ladi. Bu jarayonda kasaba uyushmalari respublika kengashi bundan keyin ham faoliyatini susaytirmaydi. Ayniqsa joylarda, tumanlarda, shaharlarda, maktablarda bu jarayon, bu boradagi ishlarimizga yanada yelkadosh bo'lishga biz tayyormiz. Ta'kidlash zarurki, bugungi kunda kasaba uyushmalarining barcha tarmoq va hududiy kengashlarida hamda mehnat jamoalarida ham O'zbekiston 2030 strategiyasining mazmun-mohiyati, uning asosiy yo'nalishlari targ'ibotiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilmoqda.